Har qanday qoida buzarlik sodir etilganidan so'ng unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Afsuski, jarimalarni to'lashga kelganda ko'pchilik paysalga soladi. O'z ehtiyoji uchun qimmatbaho narsa yoki biror buyum xarid qilishga mablag' va vaqt topiladi, lekin majburiyatlarni bajarishga navbat kelganda mas'uliyat yetishmaydi. Vaholanki, soliqlar va boshqa to'lovlarni to'lash har birimizning fuqarolik burchimizdir. Qarzdorlik o'z vaqtida so'ndirilmasa, uning miqdori ham oshib boraveradi. Bu esa nafaqa va oylik maoshlari kechikishiga sabab bo'ladi. Hamkasbimiz bu haqda Navoiy viloyatidan hikoya qiladi. Qoidabuzarlik natijasida yuzaga kelgan qarzdorlikni undirishga bo'lgan zarurat bugun har doimgidan ortdi. Chunki fuqarolarning mas'uliyatsizligi natijasida undirilmay qolgan mablag' bir necha milliard so'mni tashkil qilmoqda. Xo'sh, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgandan so'ng ongli ravishda kelib jarimalarni to'lamagan shaxslarga nisbatan qanday chora ko'rish kerak? Afsuski, profilaktik va targ'ibot ishlariga qaramay bu o'z samarasini bermadi. Natijada esa qarzdorlikni undirish borasida Xatirchi tumanida reyd tadbirlari tashkil qilindi. Mana bu Spark rusumli transport vositasida harakatlanib kelayotgan haydovchi jarimalarni to'lamaganligi aniqlandi. Ayol vaziyatdan chiqib ketish maqsadida turli bahonalarni vaj qildi. Bu bilan niyatiga erisha olmagach, qaysidir tanishiga qo'ng'iroq qildi. Go'yoki shu orqali yumushi hal bo'ladigandek. Avtomashinasi vaqtincha saqlash maydonining to'ridan joy olgandan so'ng esa o'zidan boshqa hech kim jarimalarni to'lab bermasligini to'liq tushunib yetdi. Shu bilan birga mas'uliyatli va oriyatli haydovchilarimiz ham yo'q emas. Ularning aksariyati hujjatlarini to'liq va amaldagi yo'l harakati qoidalariga rioya qilgan holda harakatlanishadi. Qarzdorligi mavjudligi sababli yo'l patrul xizmati xodimlarini ko'rishi bilan yo'nalishni o'zgartirishga uringan fuqarolar ham topildi. Tadbir davomida xodimlarning to'xtash haqidagi qonuniy talablarga bo'ysunmagan shaxslar ham uchradi. Ishchi xodimining qonuniy talabini bajarmaganligingiz uchun ma'muriy javobgarlik kodeksi 1-3 moddasiga asosan transport siz vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yib, sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Tushuntirdim, hurmatli deb shu. Ammo har kim o'z xatti-harakatiga yarasha javob beradi. Mazkur shovvozlar ham qochib ketish orqali javobgarlikdan qutulish mumkin degan fikrning noto'g'ri ekanligini yana bir bor sinab ko'rishlariga to'g'ri keldi. Birinchi galda qoidabuzarlik qilmasdan manzilimizga salomat yetib borishning muhim sharti ekanligini unutmasligimiz lozim. Mas'uliyat hissi bilan yashash vaqti hech birimizni tark etmasin. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.